O'zi shunday Otasi qani bo'ldi, shunday shunday davr yaxshi kelsa, qani shunday davr kelsa, Hindistondan qiz olsak. Har bir uyda samolyot bo'lsa, Amerikada bozor qilsa. Alla Pugacheva deganlari O'zbekistonda paxta tersa. Ha, Rossiyada ko'p suzilmay xalqimga ko'ngil bersa. Arnold Shvarsenegger kelib loy qilib paxsa ursa. O'zbeklarning mehnatini Maksim Galkin ham ko'rsa. Jean-Claude Van Damme kelib qovunga jo'yak tortsa. Tayson грузчик bo'lib vagonlab ko'mir olsa. Hatto mashhur Lionel Messi qovun tarvuz taxlasa. Ey! O'zbegimning erkaklari kayf qilib uxlasa. Qozoqdan bir suluving bo'lsa, chaqirsang yugurib kelsa. Qirg'izdan qimizing bo'lsa, ichganlar o'kirib kelsa. Ichib kelib suzganda ham xotinlar mol demasa. 100 yoshingda ichib yursang, yigit desa chol demasa. Yaponlarning qizlaridan bitta-bitta xotin bo'lsa. Har bir erkakning tagida Toyota mashin bo'lsa. Qozonda 40 xil taom qaynab tursa o'choqda. Hindistonni go'zallari qo'shiq aytsa quchoqda. Qora dengizda emas, dam olsang bir kanalda. Ey, baliq pishirib bersa Cristiano Ronaldo. Bersang bitta traktor, yana bitta тележка. G'o'zapoya toshsa aka-uka Klichka. Amitabh Bachchan kelsa yegani mayiz bo'lsa. O'zbegimni Namanganni to'ylarida Michael Buffer rais bo'lsa. O'shanda bu go'zal hayot yanayam go'zal bo'lardi. Ko'p dushmanlarning yuragi paq etib o'lardi. Yaxshi niyat.